o'zbekiston respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 131 moddasiga ko'ra haydovchilarning transport vositalarini alkogolli ichimlikdan giyohvand modda ta'siridan yoki o'zgacha tarzda mast holda boshqarishi transport vositasini boshqarish huquqidan 1 yilu 6 oydan 3 yilgacha muddatga mahrum qilib bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi xuddi shunday huquqbuzarlik transport vositalarini boshqarish huquqi bo'lmagan shaxs tomonidan sodir etilgan bo'lsa bazaviy hisoblash miqdorining 40 baravari miqdorida jarima solishga yoki 15 sutka muddatga ma'muriy qamoqqa olishga sabab bo'ladi alkogolli ichimlikdan giyohvand modda ta'siridan yoki o'zgacha tarzda mast shaxsga transport vositasini boshqarishni topshirish transport vositasini boshqarish huquqidan 2 yildan 3 yilgacha muddatga mahrum qilib bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi